uydirilgan din va qur'ondagi din uchinchi bob reforma emas aslga qaytish bugun musulmon dunyosida kuzatilayotgan ayanchli ahvol qoloqlik fasod va qon to'kishlar zudlik bilan keng ommaga haqiqiy dinni anglatish qanchalik muhim ekanini ko'rsatmoqda bunday holat haqida musulmon mutafakkiri muhammad iqbol ming to'qqiz yuz yigirmanchi yillarda shunday degan edi agar biz g'ayri muslimlarga islom bu eng oliy qadriyatlar sistemasi ekanini anglatmoqchi bo'lsak eng avvalo o'zimiz bu qadriyatlar sistemasini namoyon etmayotganimizni tan olishimiz kerak muhammad iqboldan avvalroq yashab o'tgan boshqa bir mashhur musulmon mutafakkiri muhammad abduh ayni haqiqatni shunday anglatadi islom deganda esimizga muammolar boshi berk ko'chalar ziddiyat va ixtiloflar kelayotgan bo'lsa buning sababi islom emas balki musulmonlardir bu asrda musulmonlarning qur'ondan o'zga imomi yo'q toki azharda o'qitilayotgan kitoblar va ularning o'xshashlari bor ekan bu ummat hech qachon oyoqqa turolmaydi ummatni oyoqqa turg'izadigan ruh ilk davrda hokim bo'lgan qur'on ruhidir qur'ondan boshqa hamma narsa qur'onni bilmoq va yashamoq orasiga tortilgan bir devordir istiqlol shoirimiz mehmet okif esa manzarani shunday tasvirlaydi agar islomdan maqsad qur'on esa o'rtada islom degan bir narsa yo'q ekanini ochiq aytishimiz lozim chunki qur'on bugun ko'klarga chiqarilgan va yer yuzidagi islomning qur'on bilan biror aloqasi qolmagan arab asilli amerikalik professor ismoil farruqiy ayni mazmundagi tasbidlarni shunday ifoda etadi islom na bugungi musulmonlarning fe'l va hayot tarzlari va na islom tarixining u yoki bu davrlari vana islom haqida yozilgan u yoki bu kitobning aytganlari islom bu qur'ondir qur'onga qaytish harakati populist bir harakat emas keng xalq ommalaridan tortib to ta buyuk islom mutafakkirlarigacha ko'plab insonlar bugungi islom olamidagi ahvolning tuzatilishi kerakligini aytadi haqiqiy islom bu emasligini anglatish kerakligini aytadi shunday ekan bu harakat populist bir harakat emas ya'ni bu harakat shunchaki ko'proq odam musulmon bo'lsin yoki insonlar islomni ko'proq yoqtirsin deya o'rtaga chiqqani yo'q bu harakat bugungi manzara ollohning diniga islomning yagona manbai qur'onga zid ekani bois yuzaga kelgan maqsad insonlarni yoqtiradigan dinni emas ollohning istagani dinni zohir qilish zotan qur'ondagi dinning mazmuni insonlar osonroq yashay oladigan qulayroq amal qila oladigan o'zaro mehr muruvvat va xayrixohlik to'la bir dindir shuning uchun ham qator fiqhiy cheklovlardan siqilgan xususan aqlga va vijdonga uyg'un ma'qul bir dinni sog'ingan kishilar qur'onga qaytish g'oyasini tasdiqlab tobora ko'proq qabul etmoqda faqat bu yerdagi asosiy g'oya insonlarga ma'qul kelishi emas aslida insonlarga ma'qul kelishi asosiy g'oyani ro'yobga chiqishi asnosidagi yuzaga keladigan natijalardan biri xolos maqsad insonlarga yoqish bo'lgan bir harakat dinni ollohning istagani tarzda emas balki insonlarni urfiy shaxsiy madaniy ko'z qarashlari va siyosiy maqsadlari atrofida shakllantiradi ollohdan bo'lmagan tamoman subyektiv ya'ni inson tarafidan bo'lgan hech bir narsa din bo'lolmaydi hammasi mazhabsiz edi payg'ambarimiz va ilk to'rt xalifa davrida qur'ondan boshqa biror bir diniy manba yo'q edi bu haqida o'n birinchi bobda alohida so'z yuritamiz mazhablar ham bo'lmaganda odamlar ham mazhablarga emas bevosita qur'onga bog'liq edilar qur'onning aytganiga ko'ra yashar qur'onga amal qilar qur'onning erkin qoldirgani masalalarda esa o'z tanlovi yoki urf odatlariga ko'ra harakat etishardi hech kim o'zini na sunniy hanafiy shofiy yoki shiy alaviy jafariy demas edi hamma o'zini musulmon derdi dasturlari esa qur'on edi va barcha shunga qanoat qilardi hatto payg'ambarimiz davridagi eng savodsiz badaviylar ham qur'on an oyatlaridan anglagani darajada istifoda etardi va musulmon bo'lishardi bizning istaganimiz ham shu xuddi o'sha kunlardagi kabi dinga qaytish ya'ni hanafiy shiy jafariy sunniy kabi yorliqlar yopishtirmasdan mazhablarni dinlashtirmasdan ilova yorliqlarga muhtoj bo'lmagan holda faqatgina musulmon bo'lish o'zgarmagan chalkashmagan aqlga mantiqqa uyg'un bo'lgan va bizning ergashishimiz istalgan qur'onga tobe bo'lish va boshqa manbalarga chalg'imaslik mana shu yo'l bilan dinga yuklatilgan bir dunyo uydirmaga va bugungidek ming bir parchaga bo'linishga chek qo'yiladi o'sha davrdagi kabi faqat musulmon bo'lishni faqat qur'onga ergashishni qur'onda boshqa biror narsani din manbaiga aylantirmaslikni qo'shimcha ilova yorliqlarsiz faqat musulmon bo'lishni nazarda tutyapmiz biz yo'qsa qur'onda berilgan ixtiyoriylikka qarshi o'zicha hukm chiqarish allohning taqdim etgan erkinliklarda cheklov qo'yish qur'ondagi dinga ilova qilish bo'ladi qur'onda hukm berilmagan masalalar allohning bizga taqdim etgani hur iroda va erkin tanlov maydoni ekanini anglasak din deb bilganimiz juda ko'p xatolarni osonlikcha tuzata olamiz din tasavvurimizdagi buzilishlarning katta qismi bizga berilgan ixtiyoriylik sohasidagi cheklovlar oqibatida paydo bo'lgan bu haqida hali o'ttiz to'qqizinchi bobda alohida so'z yuritamiz bularni amalga oshirar ekanmiz eng avvalo buni olloh istaganini anglamog'imiz lozim buning uchun kitobning ikkinchi bobida qur'on yagona din manbai ekanini oshiqlagan dalillarimiz yetarli deb o'ylaymiz o'sha ikkinchi bobda keltirilmagan oyatlarni kitobimizning boshqa boblarida keltirib boramiz va shu bilan bu dalillar yanada kuchaytiriladi kelgusi boblarda to'g'ri bilan egri bir biriga qorishib yotgan bu hadis to'plamlarida rost bilan yolg'onni ajratish imkonsiz holga kelganini ko'ramiz agar hadislar qur'on kabi din manbai bo'lsa edi u holda islom dini tiklab bo'lmas darajada buzilganini anglatardi shu bois hadislar din manbai bo'lolmasligini aytish ham dinimizni hamda payg'ambarimizni tuhmat va bo'xtonlardan himoya qilish demakdir bundan keyingi boblarda hadislar ayni paytda ham qur'onga zid ham o'z oralarida bir birlariga zid hamda sog'lom aql mantiqqa zid kelishi va shu bilan din manbaiga aylantirilgani va qur'onga ilovalar qo'shganini ko'ramiz hatto e, payg'ambar va ilk to'rt xalifa qur'ondan tashqari naql etilgan so'zlarni ya'ni hadislarni yozmagani va hatto yoqtirib yuborgani kabi sunnatlarni ko'rganimizda qur'ondan tashqari din manbai deya iddao etish mumkin bo'lgan barcha narsani bartaraf etish kerak va dinni faqat qur'ondan o'rganish kerak degan g'oya qanchalik haq ekanini ko'ramiz uydirilgan din bilan indirilgan din orasini ayirarkan bizni uslubdagi tamal yondoshuvdan biri shu indirilgan din ya'ni qur'on va uydirilgan din hadis mazhab va rivoyat ikkalasini tekshirib qiyoslab kerakli dalillar bilan o'rtaga qo'yish olloh buyurganidek aql ishlatib va bayyina asosida ya'ni ochiq dalil asosida musulmon olamidagi bugungi vaziyatni o'zgartirish shart aks holda an'ana ən va rivoyatlarni dinlashtirish va ularga ko'rkorona taqlid etish bo'ladi bu bilan biz o'zimiz qarshi chiqqan taraf bilan ayni botqoqda qolayotgan bo'lamiz tortishilmas kishilardan dinimizni qutqaraylik din nomidan uydirilgan narsalarni fosh etib dinni faqat qur'onga xos qilarkan dinni tortishilmas sanalgan shaxslar avtoritarizmidan qutqarish lozim bo'ladi bunga erishmay turib sunniy bilan sheiy alaviy bilan hanafiy shofiy bilan jafariy bir joyga kelolmaydi to'g'rirog'i har kim o'z dinini tortishilmas shaxslardan qutqarib yagona tortishilmas manbaga qur'onga qaytishlari lozim bo'ladi har kim sunniylik alaviylik shiyalik hambaliylik yorliqlaridan qutulib olloh bergan nomga musulmon nomiga rozi bo'lishi lozim shu o'rinda biz ham kalima ma'nosi kabi haqiqiy qur'onda keltirilgan sunnatga tobe bo'lish xususida sunniy ali roziyallohu anhuni tarafida bo'lish va uni yaxshi ko'rish ma'nosida alaviy va shi şey o'laroq insonlar o'zini qabul etishida biror muammo ko'rmaymiz bizni qarshi chiqqanimiz taraf shu bu atamalarni kalima ma'nolari emas siyosiy va sotsiologik ma'nolari va qur'onga ilovalar bilan to'la yangi bir mazhab va din yaratilganligi ahzob surasi oltmish yettinchi oyatda shunday deyiladi va derlarki ey robbimiz biz kattalarimizga peshvolarimizga bo'ysunibmiz ular esa bizni yo'ldan ozdiribdi xullas sunniylik abu hanifani shofeyni molikiyni hambalni muqaddaslashtirib dinni asoschisi holiga keltirishdan tiyilishi kerak abu hanifa to'qson to'qqiz marta ollohni ro'yosida ko'rgan buyuk inson kabi safsatalardan voz kechishlari kerak shu o'rinda yana bu mazhab imomlari bilan birga buxoriy muslim termiziy abu dovud va boshqa hadis va fih kitoblarini qur'ondan ustun qo'yilishiga barham berish kerak shiyalar ham bizni imomlarimiz mavsum ular hech xato qilmaydi kabi imomlarga payg'ambar va qur'on sifatlarini berishdan voz kechishlari kerak alaviylar ham muqaddaslashtirgani dadalarini emas din manbai faqat qur'on deya tan olishlari kerak bo'ladi payg'ambar naslidan bo'lish hech kimga biror ustunlik bermasligini bilishlari kerak qur'onda ibrohim alayhissalomni otasi yoki lut alayhissalomni ayoli haqni inkor etgan holda o'lib ketgani aytiladi payg'ambarlar hayotida ko'pgina yaqinlari najot topmagan ekan payg'ambardan qanchalar nasl keyin avlodiman deb chiqqanlar boshqalardan ustunlik iddao etishi va buni qur'on vositasida ya'ni allohning rahbar rahmat va har narsani ochiqlaguvchi kitobini vosita qilib iddo etishi qabul etib bo'lmas shakkoklik ammo shu bilan birga shuni ham unutmaylikki har mazhabni qilgani bitta yaxshi ishi bor bitta yaxshi ishi shuki boshqa mazhabni xatolarini boshqalarni nuqsonlarini a'lo darajada axtarib topgan sunniylar shialarni mazhab imomlarini mahsum e'lon etib ularga ko'rko'rona ergashishini juda mantiqli bir tarzda tanqid qiladi ammo so'ngra o'zlari o'z öz imomlarini hanafiyni shofiyni molikni va ibn hambalni tortishilmas maqomga chiqaradi ularni deganini din deya qur'onni qo'yib ularga ergashayotganini hech ko'rgisi kelmaydi bir mazhabda bir amal farz bo'lsa boshqa mazhabda harom deyilgan qator chalkash masalalar o'rtaga chiqa boshlaydi bu chalkashdan chiqish uchun bir biridan butunlay farqli va uzundan uzoq ro'yxatlar keltirishadi sen hanafiy esang unisi to'g'ri shofiy esang bunisi to'g'ri hanbali esang anavisi to'g'ri deya natijada ollohni indirgani bitta din ekan bular dinni parcha parchalarga bo'lishadi va har bir mazhab o'zidagi bilan quvonib o'tib ketaveradi shialarni xatolarini yaxshi payqagan bu ko'z ming afsuski o'zi ham xuddi shunga o'xshab boshqa bir imomni ulug'lab unga tobe bo'ladiyu o'z xatosini ko'rmaydi ana bunga adashgan deydiyu o'zini yakkayu yagona firqai nojiya eng to'g'ri mazhab deydi, deydi. ikkovingiz ham bandani ulug'lab tobe bo'lyapsiz farqingiz nima sizga ko'ra siz ergashgan kishi eng to'g'ri va hammadan ustun kishi boshqalar hammasi adashgan xo'sh qaysi o'lchovga ko'ra shunday o'lchovingiz qur'on bo'lganida edi zaton qur'ondan boshqa din manbai diniy hukm qo'yuvchi axtarmasligingiz kerak edi nafaqat bir imomni aslida muammo ham mana shunda qur'onni dinning yagona manbai deya olmagansiz shu bois bir biringizni ayblab to'xtovsiz bir biringizni xatosini takrorlaysiz dinchi va dinsiz ekstremizm qur'on yaratuvchimizning barcha buyruqlarini o'zida jamlagan qur'on zamon o'zgarishi bilan yuzaga kelishi mumkin bo'lgan har qanday yangi vaziyatga javob bera oladigan ilohiy mo'jiza bu mo'jiza islomning reformaga muhtoj emasligini ta'minlaydi biroq ikki toifa borki ularning hayotda qolishi aynan haliga uydirilgan dinga bog'liq ya'ni dinga qarshi chiquvchi dinsiz ekstremistlar va uydirilgan dinni hech ham tashlashni istamaydigan dinchi ekstremistlar dinchi ekstremist tish tirnog'i bilan o'z uydirmalariga yopishib olsa boshqasi esa dinsiz ekstremist esa mana bu diningizni ahvolini qarang deya tana toshi otishga ichidan chiqib bo'lmas uydirmalar diniga ishora qilib turib insonlarni dindan uzoqlashtirishga urinadi dinchi ekstremist esa o'zidan boshqa hammani kofiru adashganga chiqarib yana uydirmasiga yopishib oladi qisqasi har ikki toifaning ham sarmoyasi bir xil ammo sarmoyani ishlatishi har xil shuning uchun ham quronga qaytib dinni qayta o'rganishga birinchi bo'lib mana shu ikki toifa qarshi chiqadi dinsiz ekstremist dinga qarshi hujum qilishda kerakli materiallar qo'ldan ketayotgani uchun fe'li aynisa dinchi ekstremist bo'lsa dinlashtirilgan bir xurofot din emasligi fosh bo'layotganidan huzuri qochadi darhol takfir mexanizmiga bosh uradi takfir qilayotganlarga bir qarang biri universitet professori biri tariqat piri yoki hizb kattasi yoki bir ahli ilm yoki an'anaviy dinni so'zida bir ziyoli oydin yozuvchilari bo'lishi mumkin ammo siz bunga ajablanmang qur'on bizga bitta o'zgarmas haqiqatni o'rgatadi sotsiologik bir fenomen o'laroq bir fikr olg'a surilganida o'sha şey fikrga birinchi bo'lib mavjud holatning elitalari ya'ni status quo qarshi chiqadi shu sababli universitetlarda yillardir an'anaviy ən dinni yoqlab kelganlar ya'ni uydirilgan dinni yoqlab kelganlar o'z tariqasini tamoman an'anaviy ən din ustiga qurishgan ya'ni uydirilgan din ustiga qurishgan va o'z obro' va e'tibori zaiflashidan yillardir mehnati singan bu xarizmalari chilparchin bo'lishidan qo'rqadi va mana shular qur'ondagi islomga birinchi bo'lib qarshi chiqadi iso alayhissalomni o'ldirmoqchi bo'lganlar eng katta yahudiy din peshvolari edi qur'ondagi islomga qarshi urushib o'tganlar ham din peshvolari edi dinga dinni suiste'mol qilayotgan din tujjori qadar zararni boshqa hech kim berolmaydi buni musulmonlar xristian inkvizitsiya tarixida insonlarni kofir e'lon etishida ko'rishgan rohiblar boylik evaziga gunoh chiqarishlariga ham guvoh bo'lishgan ammo ming afsuski o'zidagi din suiste'molini o'ziga ozgina zid fikr bayon etgan insonlarni kofiru adashgan e'lon etib qatl etishini va qur'onga sherik va ilovalar orqali yangi din paydo qilinishini ayni ko'z ko'rmaydi ha xristian rohiblar qanday qilib dinni o'z monopoliyasiga aylantirish uchun insonlarga zulm qilgan bo'lsa bizni dinimizda ham ayni zulm sodir etilib kelindi va bugun ham etilmoqda falonchi azizning karomatlari deyilgan hikoyalar qanday qilib xristianlikda aytilgan bo'lsa bizda ham falonchi shayxu imomu avliyo karomatlari fazilatlari hatto ro'yosida ollohni ham ko'rganlari aytiladi va o'sha hikoyalar bois ularga iymon keltirish va ergashish talab etiladi bunday holatda bizni birlamchi vazifamiz shuki o'z shaxsiy qarashlarini va urf odatlarini dinlashtirgan diniy ekstremizmga qur'onga qaytish orqali barham berish shunda bugun inson tabiatiga zid va hayotda mutlaqo yashab bo'lmas holga keltirilgan bu musulmonchilik dini insonni asl fitrati bilan uyg'un holga keltiriladi chiqish yo'li dinda reforma emas balki qur'onga qaytishdadir bu soxta muqaddasotlarni va qur'on tashqarisidagi tortishilmas shaxslarni rad etish va voz kechishda mazhablarni birlashtirish maqsadi yo'q balki mazhablardan ustun uydurmalardan pok bo'lgan qur'onni yagona din manbai sifatida qabul etish bor xolos ummaviylar va abbosiylar davrida islom dini siyosiy va irqiy manfaatlar yo'lida ketma ket reformalarga uchragan va avvalda faqat islom bo'lgan bu din davrlar o'tib islom emas hanafiylik shofiylik shiyalik kabi dinlarga aylantirilgan va ollohning ollohning vahiyi bilan insonning ijodi qorishtirib yuborilgan demak bugungi birlamchi vazifamiz uydirilgan dindan qaytish bo'ladi bu zinhor murtadlik emas balki aslga qaytish ya'ni asl dinga qaytish bo'ladi diniy ishlar boshqarmasining muammosi turkiyada sunniylikka asoslangan diniy ishlar boshqarmasi ya'ni dionat qur'on o'lchovlariga ko'ra qayta qurilishi juda muhim masala afsuski diniy masalalarda qur'onga tayanib emas balki sunniy fiqhiga mazhablar diniga tayanib fatvo beruvchi bu diyonat xurofot deganda faqat mozorlarga latta bog'lashni yoki maqbaralarda sham yoqishni aytadi xolos ammo aslida diniy masalalarda tamoman xurofot to'la manbalarga tayanuvchi bu diyonatning o'zi nihoyatda jiddiy muammo bundan tashqari imom hatib litseylari va ilohiyat fakultetlarida sunniylikning hanafiy mazhabi din sifatida o'rgatiladi bu mazhabchi zehniyat dastidan ommalar bilan qur'on orasida mazhab devorlari tortiladi imom hatib litseylarida yetishib chiqqan sunniy hanafiy din xodimlari orqali mazhabchilikning umri yanada uzaytiriladi sunniy mazhabchi imomlar esa o'lkaning eng chekka qishloqlarigacha qur'ondagi islom o'rniga din deya mazhabparast fih kitoblarini o'rgatadi dionatdan ilohiyat fakultetlari va imom hatib liseylarigacha muassasalarning ta'lim dasturi bir taraflama hanafiy mazhab ijodi bilan to'la shu bois bu muassasa va tashkilotlarning isloh etilishi va yangidan qurilishi shart aks holda yana uzun yillar xurofot deganda faqat latta bog'la hu sham yoqishdan boshqani bilmaydigan ommalar yetishadi o'lkamizdagi ikkinchi katta mazhab alaviylik ya'ni turkiyadagi ikkinchi katta mazhab alaviylik jome bilan ayni ma'nodagi va ayni o'zakdosh kalima bo'lmish jam uyi bu manhabnin ibodatxonasi hisoblanadi sunniylar bilan alaviylar orasida nikoh taqiqlangan bu ikki mazhab taassubi dastidan ko'p kishilar bir birini janozasiga ham bormaydigan bo'lgan mazhab taassubi oqibatida dinning kelgani nuqta hammamizga ayon irqchi tafriqadan ham tahlikaliroq bir fitnani o'z ichida tashuvchi bu taassubni yagona yechimi bizningcha quyidagicha har kim mazhablarini qo'yib faqat qur'on atrofida jamlanishi quronni halolini halol haromini harom bilishi qur'ondan tashqari har qanday avtoritetni rad etishi ya'ni allohning o'zgarmagan manbai bo'lmish va barcha musulmon ummatining iymon keltirgani yagona din manbai bo'lmish qur'on atrofida birlashish shayx va imomlar atrofida emas aks holda modomiki hanafiy hech qachon alaviy bo'lmas ekan alaviy alavi ham hech qachon hanafiy bo'lmas ekan bu manhab aro taassub va tafriqa hech qachon tugamaydi sunniy mazhablarga ko'ra qatli vojib bo'lganlar diniy ishlar boshqarmasi diniy masalalarda o'z uslubini ochiq ifoda etishi lozim agar diyonatga ko'ra hanafiy mazhabi va hadis kitoblariga ergashish lozim bo'lsa har masalada bunga sodiq tarzda amal qilinishi kerak masalan ayollarga taalluqli masalalarda agar erkakni vujudi tamoman yiring bo'lsa ayol bu yiringni yalab poklasa ham erkakni haqqini o'tay olmaydi yoki ayol kishi yolg'iz o'zi to'qson kilometrdan uzoq masofaga safar qil olmaydi yoki erkak kishi bilan qo'l berib ko'rishishi va ayolning ovozi begona erkaklar uchun harom ekani yoki ayol turib ketgan o'ringa sovumay turib erkakni o'tirishi gunoh ekanligi kabi mavzularda diyonat o'z mavqeini aniq bayon etishi lozim darvoqo ayollar haqidagi uydirmalarga yigirma birinchi va yigirma ikkinchi boblarda alohida to'xtalamiz sun'iy mazhablarga ko'ra dinini o'zgartirgan odam qatl etilishi shart dinini o'zgartirganni qatl eting deyiladi hadisda musulmon oilada tug'ilib so'ngra boshqa dinni tanlagan hammaga mana shu hadis taalluqli ya'ni turkiyadagi har kim agar dinsiz bo'lsa sun'iy mazhablarga ko'ra o'ldirilishi kerak hanafiy mazhabiga ko'ra namoz majburan o'qitiladi ro'za majburan tuttiriladi namoz o'qimagan kaltaklanadi va o'qishni boshlaguncha zindonga tashlanadi bu hanafiy mazhabiga ko'ra qolgan uch sun'iy mazhabga ko'ra zindonsiz darhol o'ldiriladi yana sunniy mazhablarga ko'ra bir kishini kofirga chiqarish juda oson masalan erkak ayol qo'l berib ko'rishishi harom deyiladi ayol kishi to'qson kilometrdan uzoqqa yolg'iz borolmaydi deyiladi ayol kishi erkakni yiringini yalab tozalasa ham haqqini o'tolmaydi deyiladi bunaqa gaplarni birortasini uydirma desangiz sun'iy mazhablariga ko'ra kofir bo'lasiz agar bir musulmon bir olimni yoqtirmasa uni deylik mullabachcha desa o'zini musulmonman desa ahli sunnat din kitoblariga ko'ra kofir bo'ladi bir kishi men musulmonman desa ham hanafiy mazhabiga ko'ra kofir va tavba qilmasa qatli vojib chunki musulmon oilada tug'ilib so'ngra kofir bo'lgani uchun murtad hukmida shunday ekan bu din barcha olamlarga yuborilganiga haqiqatdan ishongan bir hanafiy o'z e'tiqodiga sodiq bo'lsa turkiya aholisining o'ta ulkan qismini o'ldirish halol deb ishonishga majbur dinni anglashda uslub ya'ni metodologiya o'ta muhim agar siz suniy mazhablar tomonidan chiqarilgan hukmlarni yoqlasangiz birgina musulmon bo'lmagani uchun millionlab insonni qatl etishni mashru ko'ruvchi terror guruhlarni nega qoralaysiz bu guruhlar o'z terrorlarini mashrurlashtiruvchi dalillarni sunniy mazhab manbalaridan xususan hadis kitoblaridan olmoqda sunniy hanafiy mazhabi nomidan insonlarni qanchalik osonlik bilan kofir e'lon eta olishini va so'ngra qatliga hukm bera olishini quyidagi bir misoldan ko'rishimiz mumkin qovoqni xush ko'rmagan kallasi ketadi abu yusuf hanafiy mazhabining uch asoschisidan biri abu yusuf bir kuni payg'ambarimiz qovoqni xush ko'rardi dedi bu majlisdagi bir kishi bu gapni eshitib men qovoqni xush ko'rmayman dedi abu yusuf payg'ambarni sunnati bo'lmish bir narsani sevmagan payg'ambarga qarshi chiqibdur payg'ambarga qarshi chiqqan esa ollohga qarshi chiqibdur ollohga qarshi chiqqan esa kofir hukmida bo'ladur deya bu odamni kallasini kesish uchun qilich istab qoldi shunda haligi odam qovohni xush ko'rmayman degan gapiga ming tavba tazarrur bilan zo'rg'a kallani qutqarib qoldi bu rivoyat hanafiy mansab kitoblarida abu yusufning diniy masalalarda qanchalik xassos bo'lganiga bir dalil sifatida keltiriladi biz keltirgan bu misol ahli sunna e'tiqodi nomli kitobdan olingan ahmad ziyovuddin gumushonaviy saksoninchi sahifa diniy ishlar boshqarmasi qovoqni xush ko'rmayman degan kishini o'ldiradigan bir mazhabni agar haq mazhab deb bilsa o'z iddosiga sodiq qolishi kerak va terrorchi guruhlarni nega adashgan deydi o'z iddaosiga sodiq qolgan holda terrorchi guruhlarni nega xato deydi agar dinni anglashda uslubingiz mazhabdagi uydirmalarni himoya qilish bo'lsa u holda bu mazhabdagi barcha hukmlarni himoya qilishingiz kerak bizning uslubimiz ma'lum biz din qur'ondagi din qur'on dinni yagona manbai deymiz mana shu uslubimizga tayangan holda qur'onda kelmagan va qur'onga xilof bo'lgan mazhablar nomidan ijod etilgan barcha bu uydirmalarga qarshimiz sizningcha sizning uslubingiz nima masalan mə? qurbon hayitida hanafiy mazhabiga ko'ra qurbonlik so'yish vojib deysiz bu gapingizga hamma hanafiylar amal qilishi kerak deysiz ho'p u holda hanafiy mazhabiga ko'ra dindan qaytganlarni ya'ni murtadlarni qatli vojib nega buni ham ochiq aytmaysiz sizning uslubingiz nima uslubsiz kayfiy kayfiga ko'ra yondashib din barpo bo'lmaydi dinni uslubsiz ochiqlashga urinish o'z fikrini an'anasini siyosiy manfaatlarini dinlashtirish diniy ishlar boshqarmasidagi xodimlar bizning taxminimizcha terrorga qarshi biroq sunniylikdagi manbalarda dinni o'zgartirganni yoki namoz o'qimaganni o'ldirish kerak degan hukmlar bor va borligi haqiqat islom nomidan sodir etilgan ko'pgina terror amaliyotlarida bunday uydirma hukmlar ideologik asos vazifasini o'tab kelmoqda siz qanchalik yaxshi niyatli bo'lsangiz ham yoqlagan diniy sistemangizni avvalo o'zingiz har taraflama obyektiv tarzda tekshirish hamda uning barcha real va muhtamal oqibatlari uchun mas'uliyatni zimmangizga olish jasoratini ham ko'rsatishingiz lozim usmonlidan meros qolgan mazhabchi zehniyat usmonli davridan islomga uyg'un bir qator ijobiy meroslar qolgan allohni ko'p zikr etuvchi islom axloqini go'zalliklarini o'zida tashuvchi ko'plab ismlar mana shu imperiya tuproqlarida bu imperiya hukmronligi davrida yetishib chiqdi biroq shu bilan birga mazhabchi zeyniyatning noqisliklari va yanglishlari ham o'zini ko'rsatdi usmonli podshohlari sunniylik xalifasi edi sunniylikning to'rt mazhabidan biri bo'lmish hanafiy mazhabidan edi usmonlik davrida islom dini hanafiy mazhabi bilan tenglashtirildi ya'ni hanafiy mazhabi islom dini bilan tenglashtirildi bugun dinning ayolga munosabatidan tortib to ibodat arkonlarigacha har bir masala ushbu mazhabni talqiniga ko'ra manhablarni ildizlari ham ummaviy abbosiy davrlarga borib qadaladi bu haqida hali o'n uchinchi bobda suhbat yuritamiz ayni mana shu mazhabchi sistema isloh qilinishi zarur tuzatilishi zarur bunga dindagi reforma deyilmaydi chunki bu reforma dinning asliga yagona manbaiga E, qur'onga qaytishni taqozo etadi ollohning dinida mukammal sistemasida reforma mumkin emas zero insonlar hech qachon ollohning kitobini ollohning hukmini o'zgartirolmaydi suniy mazhablar hanafiylik tarafidan dinimizda qilingan salbiy o'zgarishlar buning oqibatlari hammamizga ayon qilinishi kerak bo'lgan ish shu mazhablarning qur'ondan tashqari izohlarini rad etish va qur'onga qaytib har qanday diniy masalani javobini qur'ondan izlash va shu yo'l bilan dinimizni qur'onga to'la qayta qurib chiqish agar birov sizga biror bir diniy masalada hukm va fatvo aytsa bu fatvo nimaga tayanadi deb so'rashingiz lozim agar fatvo quronga tayangan bo'lmasa u bu holda uning biror bir diniy qiymati yo'q bu fatvo xoh shayxniki bo'lsin xoh muftiyniki bo'lsin farqi yo'q diniy hukmlar chiqqan og'iziga yoki lavozimiga ko'ra emas balki allohning kalomiga qur'onga asoslangan bo'lishi kerak shundagina diniy jihatdan yaroqli bo'la oladi butun bu falokatlardan xalos bo'lishni yo'li bitta va oddiy har qanday din manbaini bir chetga surib ollohning kitobini qur'onni qo'lga olish barcha ibodatlarni diniy axloqni insonlararo munosabatlardagi o'lchovlarni ya'ni hayotimizni ham nazariy ham amaliy tarafini qur'on markazli barpo etish qur'onda zikr etilmagan mavzularda alloh bizga tanlov haqqi berganini bilish hech bir mazhabga chalg'imasdan allohning biz uchun marhamat qilgani musulmon ismiga rozi bo'lish ya'ni bitta din bitta kitob va bitta ism atrofida birlashish